Ko'rib turganingizdek, Novomoskovskiy Oqqo'rg'on ko'chasidamiz. Assalomu alaykum. Ushbu noturar joyimiz 60 kvadrat metrdan iborat bo'lib, ijaraga topshirilmoqda. Ichkarisini ko'rib chiqamiz va oxirida narxlarni aytib o'taman. Ko'rib turganingizdek, ofisimiz birinchi liniya joylashgan bo'lib, judayam shinam, yorug', 60 kvadrat metr uchun atigi $1000 so'ralyapti. Bunaqa narxga bu rayonda ofis topish judayam qiyin. Ofis qidirayotganlar mani judayam yaxshi tushunishadi. Ofis qidirayotgan tanishinglarga yuborib qo'yinglar. Aloqa uchun pastda raqam qoldiraman.